Samarqand viloyati Toyloq tumanidagi Toyloq tuman gaz ta'minot korxonasida portlash sodir bo'ldi. Oqibatda 2 xodim hamda 2 nafar fuqaro tan jarohat oldi. Bu haqida Toyloq tuman hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, joriy yilning 18-mart kuni soat 15:00 larda Toyloq tuman gaz ta'minoti bo'limi elektron gaz hisoblagich muhandisining xizmat xonasida portlash sodir bo'lgan. Buning oqibatida gaz ta'minot bo'limining 2 nafar xodimi hamda 2 nafar murojaat bilan kelgan fuqaro tan jarohat olgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, mazkur xonada o'rnatilgan va ishlab turgan konditsioner chaqnashi natijasida xonada portlash sodir bo'lgani aniqlangan. Voqea joydan nosoz holga kelgan bir dona konditsioner ashyoviy dalil sifatida olingan. Mazkur holat yuzasidan Toyloq tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda.